Shu o'tiravermay molga qarasangda, qara molga. Qachonda chopqida chopib mollarimga qarab olaman ey. Iflos yana qochib ketdimi? Menga tashlab shuncha ishni. Ukangizni qo'yavermasdan bitta universal дробилка olib bersangiz bo'lmaydimi? Bitta pressga bir minutdan vaqti ketmaydi. Bundan дробилка olsangiz bitta bolta, bitta chust pichog'i va bitta chang chiqarmaydigan palatkani qo'shib beraman. Qanaqa chiqaradi bu pressda? Bir ko'ringchi. Bunda mol qo'ylaringiz nimani yesa 1 santimetrdan 10 santimetrgacha maydalab beradi. Jarayon qo'yadi. Tamom. Dastavkasi butun O'zbekiston bo'yicha bepul, motorlariga 2 oy, o'ziga esa 1 yil kafolat beramiz. Narxlari 2 million 400 ming so'mdan 3 million so'mgacha bo'ladi. Bu videoni xuddi mana shunday akangizga yoki do'stingizga jo'natib qo'ying.